Akalar, Protos do'konimizda qisqacha video qilib beramiz. Bu videomiz bolgarkalar haqida bo'ladi. Bolgarkalar Protos do'konida bir 70 xilga yaqin assortimentga ega, bemalol ko'rishingiz mumkin. 100 talik, 125 talik, 180 talik hamda 230 talik bolgarkalar. Firmalari ham juda ko'p. Har xil firmalar bor. Kimga shunaqa sifatli, yaxshi bolgarka kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefonim bilan qoldiramiz, aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bundan tashqari do'konimizda instrumentlar ham juda ko'p. Bu do'konimiz Toshkent O'rgizor bozor Strogort ro'parasi Stroymal 101-do'konda joylashgan. Nazarbek tomonidan kelganlarda o'ng qo'lda, Abzaydan kelganlarda chap qo'lda joylashgan. Yana kimgadir qanaqadir qiziqroq ma'lumotlar kerak bo'lsa, telefonim bilan qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.